Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun 7-ma'ruza axborot texnologiyalari tushunchasi va talablari haqida gaplashamiz. Rejalarimizda axborot texnologiyalarining turlari, axborot tizimlariga qo'yiladigan talablar va axborot tizimlarining turlari bor. Axborot texnologiyalari o'zi nima? Axborot ma'lumotlarni boshqarish bu geografik ma'lumotlarni to'plash, saqlash, boshqarish, tahlil qilish va tasvirlashga mo'ljallangan kompyuter tizimidir. Fazoviy ma'lumotlar tahlili u tabiat va jamiyat hodisalarining fazoviy joylashuviga oid bo'lgan ma'lumotlarni maxsus vositalar yordamida chuqur tahlil qiladi. Tarixiy rivojlanishiga e'tibor beradigan bo'lsak, ilk bor 1960-yilda AQSh va Kanadada harbiy va kadastr maqsadlarida paydo bo'lib, tezda keng tarqalishni boshlagan. Axborot texnologiyalarining asosiy vazifalari axborot tizimi bir necha fundamental funksiyalarni bajaradi. Ular fazoviy ma'lumotlarni maksimal qiymat olishga yordam beradi. Ma'lumotlarni yig'ish va saqlash orqali fazoviy geografik ma'lumotlarni aniq va tizimli bazasini yaratishimiz, boshqarishni tahlil qilish orqali munosabatlarni aniqlash, filtrlash va statistik tahlil orqali ma'lumotlarni qayta ishlashimiz mumkin. Modellashtirish va xaritalash orqali kelajakdagi ssenariylarni bashorat qilish, aniq va vizual xaritalarni yaratishimiz mumkin. Qarorlarni qabul qilishda yordam beradi. Tahlil natijalarini vizualizatsiya qilish orqali samarali qarorlar qabul qilishimiz mumkin bo'ladi. Axborot texnologiyalarining turlari asosiy kategoriyalar bo'yicha quyidagilarga bo'linadi. Desktop GIS, ya'ni shaxsiy kompyuterlarda o'rnatiladi va chuqur tahlil qilish uchun ishlatiladi. Misol uchun ArcGIS Desktop yoki QGIS. Servis GISlar katta ma'lumotlarni markazlashtirishdan boshqarish, xizmat ko'rsatish va tarmoq orqali foydalanish uchun mo'ljallangan. Misol tariqasida ArcGIS serverini misol qilib keltirishimiz mumkin. WebGIS internet brauzerlari orqali ma'lumotlarni ko'rsatish, tahlil qilish va almashish imkonini beradi. OpenStreetMap yoki Google Maps ilovalari bunga misol bo'lishi mumkin. Mobil GIS smartfonlar yoki planshetlarda ishlatiladi. Asosan maydonda tezkor ma'lumot yig'ish va joylashuvni aniqlash imkoniyatini beradi. Qo'llaniladigan sohalarga bundan tashqari shaharsozlik va yer tuzish, ekologiya va tabiat muhofaza qilish, transport va logistika, qishloq xo'jaligi, favqulodda vaziyatlarni boshqarish, harbiy soha va telekommunikatsiya sohalarida ham axborot texnologiyalaridan keng qo'llanib kelinmoqda. Axborot tizimlariga qo'yiladigan muhim talablar. Zamonaviy axborot texnologiyalarining muvaffaqiyati uning texnik va amaliy talablariga qanchalik javob berishiga bog'liq. Aniqlik va ishonchlik axborot texnologiyalarida barcha fazoviy ma'lumotlar to'g'ri, zamonaviy, ma'lum bir standartlarga javob berishi talabini qo'yadi. Integratsiya qobiliyati turli ma'lumotlar manbalari, formatlar va boshqa tizimlar bilan uzluksiz birlashish olish imkoniyati. Foydalanuvchi qulayligi intensiv, intuitiv, oddiy va barcha darajadagi foydalanuvchilar uchun tushunarli bo'lishi lozim. Tezkorlik va samaradorlik katta hajmdagi ma'lumotlar bilan tezkor ishlash, yuklash, tahlil qilish va natijalarni chiqarish imkoniyatini berish kerak. Axborot texnologiyalarining amaliy sohalari va misollar. Axborot texnologiyalari turli sohada samaradorlikni oshirish va resurslarni optimallashtirish uchun keng qo'llaniladi. Shaharsozlik va transport yoki yer resurslarida shahar infratuzilmasini rejalashtirish va kadastr ma'lumotlarini yuritish. Atrof-muhit monitoring qilishda tabiiy resurslar, iqlim o'zgarishi va ifloslanish darajasini kuzatish. Transport va logistika sohasida yuk tashish marshrutlarini optimallashtirish va tirbandlikni boshqarish. Favqulodda vaziyatlarda, tabiiy ofatlarda suv toshqini, zilzila, ziyon ko'rgan hududlarni tezkor baholashdan iborat. Axborot tizimlarining turlari. Texnologik yondashuvlar. Raster va vektor tizimlari. Vektor bu yerda nuqta, chiziq yoki poligon. Raster bo'ladigan bo'lsa, piksel ma'lumotlarini modellar asosida ishlaydigan tizimlar. Masofadan zondlash integratsiyasi, sun'iy yo'ldosh yoki uchuvchisiz uchish apparatlari orqali tasvirlarni axborot texnologiyalari ichida qayta ishlash. Axborot texnologiyalari va sun'iy intellekt tizimlari bu sun'iy intellekt va mashinali o'rganish algoritmlarini fazoviy tahlilga tatbiq etish, murakkab vazifalarni avtomatlashtirish. Axborot texnologiyalarining rivojlanish tarixi va zamonaviy tendensiyalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, 1960-yillar boshlanishi
Kanadada dunyoning birinchi GIS tizimi, ya'ni kadastr va harbiy loyihalarga qaratilgan axborot texnologiyalari tizimi rivojlanib kelgan. 1990-yillarda kengayish davri bo'lib, shaxsiy kompyuterlar va dasturiy ta'minotlar rivojlanishi bilan axborot texnologiyalari keng ommalashgan. 2000-yillarda web va mobil ilova internetning tarqalishi web GISning paydo bo'lishiga, mobil qurilmalarda ma'lumot yig'ilishiga olib keladi. Hozirgi kunda integratsiya va katta ma'lumotlar bazasi, bulutli hisoblash, big data yoki sun'iy intellekt va GUI integratsiyasini o'z ichiga oladi va global standartlashtirish jarayonida faollashadi. Axborot texnologiyalarining O'zbekistondagi ahamiyati. Raqamli O'zbekiston strategiyasida geoinformatika muhim o'rin egallaydi. Kadastr va davlat boshqaruvi, yer kadastri, ko'chmas mulk va shaharsozlik elektron xizmatlarini joriy etishda asosiy vosita. Qishloq xo'jaligida samara, sug'orish tizimlari, ekinlari, monitoring va hosildorlikni prognozlashda aniq ma'lumotlar taqdim etadi. Ta'lim va ilmiy tadqiqotlar geoinformatika va masofadan zondlash bo'yicha yuqori malakali mutaxassislar tayyorlashdan iborat. Davlat boshqaruvi va hududiy rivojlanishda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qarorlari asosida raqamli iqtisodiyot va Smart City, ya'ni aqlli shahar loyihalarini rivojlantirishda axborot texnologiyalarini muhim vosita sifatida qo'llanilmoqda. Hududlarni rejalashtirish, yer resurslarini hisobga olish, infratuzilma tarmoqlarini boshqarish kabi jarayonlarda axborot texnologiyalarining asosiy rol o'ynaydi. Qishloq xo'jaligida qo'llanilishi. Axborot texnologiyalar yordamida ekin maydonlarini monitoring qilish, suv resurslaridan oqilona foydalanish, hosildorlikni bashorat qilish imkoniyatlari yaratilmoqda. Bu raqamli qishloq xo'jaligini shakllantirish va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Tabiiy resurslarni boshqarish va ekologiya, yer, suv va o'rmon resurslarini muhofaza qilishdan, shuningdek cho'llanish va eroziya jarayonlarini nazorat qilishda axborot texnologiyalari samarali foydalanilmoqda. Ekologik xavfsizlik va barqaror rivojlanish maqsadlari uchun geografik ma'lumotlar tahlili keng qo'llanilmoqda. Transport va kommunikatsiyada yo'l harakati xavfsizligini oshirish, yangi transport yo'nalishlarini rejalashtirish hamda logistika tizimlarini takomillashtirishda axborot texnologiyalarining asosiy axborot manbai hisoblanadi. Xususan, navigatsiya tizimlari va xaritalash xizmatlari rivojlanmoqda. Favqulodda vaziyatlarda boshqaruv, zilzila, sel, yong'in yoki texnogen avariyalar kabi hodisalarda zarar ko'rgan hududlarni tezda aniqlash va yordam yetkazish uchun axborot texnologiyalari muhim ahamiyat kasb etadi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida bu yo'nalish yana ham faol rivojlanmoqda. Ta'lim va ilmiy tadqiqotlarda O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarida axborot texnologiyalari fan sifatida o'qitib, yangi avlod mutaxassislarini tayyorlashga xizmat qilmoqda. Bundan tashqari ilmiy tadqiqotlarda fazoviy ma'lumotlarni tahlil qilish uchun keng qo'llanilmoqda. Axborot texnologiyalari xulosa qilib aytadigan bo'lsak, O'zbekistonning raqamli transformatsiyasida, hududlarni samarali boshqarishda va tabiiy resurslardan oqilona foydalanishda beqiyos o'rin tutadi. Axborot texnologiyalari bu mamlakatning ilmiy, iqtisodiy va ijtimoiy rivojlanishiga xizmat qiluvchi zamonaviy vositadir. E'tiboringiz uchun rahmat.